Ketdikmi? Assalomu alaykum barcha-barchaga hurmatli xonimlar hamda janoblar va albatta Sanjar Medianing ashadiy obunachilari. Qalaysizlar? Sog' salomat. Bormisizlar, omonmisizlar? Xush kelibsizlar. Albatta navbatdagi mana shu dastlabkamizga va albatta bugun mana shu Konmudom shahriga keldim. Albatta mana shu qadrdonim bilan birgalikda mana shu dastlabkalarga kelib turmoqdamiz. O'zlari shaxsan taklif qildilar. Shu sabab bugun bir kichkintoyimiz 9 yashar farishta misoli bo'lgan Shahlo xonim yangi jigina qizalog'imizni shukrona tavallud ayyomlari munosabati bilan ana shu musofir shahrida yurgan dadajonlari, bobojonlari, enajonlari va albatta qolgan barcha yor birodarlar nomidan chiroyli mana shunday ajoyib syurprizlarga boy holda tabriklash uchun keldik. Kiramiz, hozir chiroyli tarzda albatta ushbu sovg'alarni albatta ana shu barcha yaqinlari nomidan tabriklab xursand qilib chiqamiz. Albatta biz hamisha sizlarning xizmatlaringizdamiz. Albatta Sanjar Media mana shu Konmudom shahrida albatta mana shunday dasturxonlarni eng a'losini qiladi. Albatta murojaat qilish uchun nomer telefonlar ekraningizda turibdi. Ushbu nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar. Biz esa hamisha sizlarning yaxshi kunlaringizda xizmatlaringizda bo'lamiz.